Grinch nimani aytasan? Xullas, bolalar, men boshidan boshlayman. Hozirgi kunda sayt bor. Buldrop degan sayt bor. Ko'p streamerlar reklama qilishyapti, lekin bilmasdan reklama qilib turgandir yoki bilib turib reklama qilib turgandir. Ya'ni gunohligini bilib turib qilganlar ham bor. Masalan, pul ishlagisi kelgan boshqa narsani tushunaman, lekin bu yerda hozir men kursni beraman, toshda buldrop odamlarni prosta aldayapti. Bu sayt juda katta skam. Qanaqa skam sizlar? Boshqa saytlar ham bor. Misol, qaranglar. Buldrop shans streamerlarga 80% shans tushirib beradi. Bu narsani hamma bilib bo'ldi. Men boshqa narsani gapiraman. Qaranglar. Content makerlarga 80% tushirib beradi deylik. Anaqani nima bir kalamaslar, ozmaslarga bo'l. Boshdan tushirib beraman bolalar. Tayyormisizlar? Bo'l. Boshidan gapirib beray. Boshidan tayyormisizlar? Hammani boshidan gapirib beraman. Nima bo'ldi, nima yo'q. Bu yerda hech qanaqa streamerlarga yomon narsa yo'q. Prosta streamerlar qilib turgan narsasini men aytib beraman. Hamma narsani aytib beraymi? Chat yozinglar. Yoki ha yoki yo'q. Hype men biron marta hype qilmaganman. Hech kimga biron marta normalniy hype qilmaganman. Kimdirni yomonlamaganman, kimdirni yaxshilamaganman. O'zim yo'limda yurganman. Hozir men prosta xalq aldanib qolyapti. Prosta men o'zimning obunachilarim, o'zimning misolman, nechta 1100 ta obunachim ko'ryapti mana. Bu stabilniy mana. Hozir men kimdan hype olyapman mana? Mana 1100 ta 30 minut ichida har doim 1000 kerak bo'lsa 1200 ta ko'rgan. Daji bu streamga kirishmayapti. Bunaqa, buni saytda gapiradi, daji kirishmayapti. Men prosta o'zimni podpishilarimga kursni beraman, toshda bu sayt kirmanglar. O'zimni podpishilarimga men shu narsani ravo ko'ryapman. Boshqalar mayli ravo ko'rsin. Men buldropni bu saytda kirmanglar demayman. Birovlar podpishiga. Men o'zim podpishilarimga aytaman kirmanglar deb. Hozir men sizlarga hamma narsani tushuntirib beraman. Qaranglar, xullas, shunaqa sayt bor. Streamerlar shansini oshirib beradi. U bitta buldropda emas, boshqa shunaqa case ochilgan saytlardan ko'tarib berishadi, o'sha protsentini ko'tarib berishadi. Ko'tarib berishgan. Endi buldropdan ko'tarib berdi. Bu oddiy holat, bu hamkorlikda bo'lgan holat. Bu oddiy narsa. Keyin qaranglar. Boshqa saytlarda 80% streamerga shansi ko'tarib bersa, odamlar, oddiy odamlarga 20% ko'tarib berar, 30% ko'tarib berar, lekin mana bu hozirgi O'zbekistondagi reklama qilib turgan saytda juda past. Tushunyapsizlarmi? Juda past. Yutish imkoniyatinglar yo'q, pashti yo'q. Men ko'ryapman, faqat yutqizish. Jiyanim ukam oldimni ko'rsatib beryapti. Aka 100 ming tashladim, pulim yo'q. Yo'q bo'lib ketgan. Pul mana 3 som osmonga uchib ketgan. Ularga pul 100 ming so'm yo'q joydan ularga cho'ntagiga tushdi. Nimaga YouTuberlar reklama qilyapti? YouTuberlarga katta summa beryapti. Katta summa bergani uchun reklama qilyapti. Bo'lmas streamerlarga gapirmayman. Hozir sizlarga boshidan gapiraman. Xo'p. Ko'p kishi aytish mumkin. Sen ham buldropni yomonlayapsan, sen ham boshida qilgansan deb. Buldrop. Qachon menga reklamaga chiqib bilasizmi? Menga 6 oy yoki 7 oy bo'ldi. Birinchi kirib kelishdi. Oldin bilsanglar, endi ko'rganlar biladi. YouTube rus YouTuber bor, ukrainsk bor. Ukrainsk bu Zong, rus Secret, keyin ketdi Mitsalar bor. Ularga anchadan emas buldrop qilardi. 1 yil oldin futbolkasini kiyib yurardi Zong. Turnir bo'lgan-ku u nima edi? Old Not kubok yutgan payt o'shanda ham Zong kiyib kelgan futbolkasini. O'sha buldrop hamcha biletlarni olib bergan. Mayli, u zo'r, mayli, boshqa narsa demayman, saytda yomonlamayman, lekin saytda prosta yutqizasizlar. Prosta yutqizib ketasizlar. YouTuberlarga hozir men sizlarga ko'rsataman videolarni, lekin qilib turgan ishlari yomon. Xo'p, men o'zimnikini aytaman birinchi bo'lib, nimaga men reklama qilganman? Birinchi bo'lib bizga chiqqan, ya'ni men, Suba, yana kim, yana katta YouTuberlar, shu Yakuzalarga ham chiqqan, ular o'qimaganmi bilmayman, lekin bizdan keyin qilgan ular reklamani, bizdan keyin olib chiqqan. Lekin men ko'rmaganman. Qaranglar, birinchi bo'lib men kimda ko'rganman? Birinchi bo'lib erkak bo'lib men o'zim ko'rib yurgan odamlar Javohirda ko'rganman. Javohir qilgan. Ular qasam Suba qilgan. Suba meni taklif qilgan buldropga. Men olganman. Meni orqamdan Avogadro olgan. Men bitta videoga olganman. Suba ham bitta videoga olgan. Avogadro bilan Javohir 5 ta videoga olib qo'yishgan. Keyin men video qo'yganimdan keyin Ultra Qo'qonga kelishgan. Ultra Qo'qonga kelib, qarochi aytishgan, bu sayt harom ekan. Nimaga? Faqat skam, faqat yutqizasan. Pul tikasan, yutosang pul qisib chiqarib olishing mumkin. Bilgan odam pul chiqarib oladi. Hozir buni ham tushuntirib o'tib ketaman. Bu narsa joiz emas, harom ham deydi, joiz emas narsa. Kirasizlar, pul yutqizasizlar yoki bu xullas kazinoga o'xshagan narsa bu. Kirmaylar deb aytgan, Ultra aytgan. Shundan keyin bo'ldi, xo'p aka, bo'ldi. Sardor ham bor edi, bo'ldi. Qilma degandan keyin bo'ldi, xo'p, bo'ldi. Shu videoni qo'yilgan video, 2 oydan qo'yilgan videoni shunday kesilib o'chirib yuborilgan. Bo'ldi, buldrop bilan shartnoma yopilgan. Bo'ldi, tugagan. Buni hech qanaqa muammo bo'lmagan. Bo'ldi, buldrop bilan o'shanda men sizga gaplashganim ham yo'q, ish ham qilganim yo'q. Bo'ldi.
Haromligini bildim, ketdim, bo'ldi. Endi qaranglar, streamerlar hozir qilyapti. Menga kecha bitta bola yozyapti, 8 yoshli bola Buldropda reklama qilyapti. 8 yoshli balacha. Opti bor, o'yini bor, lekin reklama qilyapti. Nimaga 8 yoshli balacha reklama qiladi joiz bo'lmagan narsani? 8 yoshli bola o'zini kuchi bor, o'ynasa ko'ryapti. 100 ta 200, 100 ta 200 tani Buldrop uchun ko'rmayapti-ku. Qarab, Buldrop reklama qilyapti ekan. Demak, buni ko'raman degani yo'q-ku. Shu bolaga qiziqib, o'yini zo'r ekan, shuni ko'raman deyapti. Buldrop ochsa, Buldrop ochyapti deb kirgani yo'q hech kim. Nabort o'shani reklama qilsa chiqib ketadi. 8 yosh, o'ylayapman, 8 yosh. 8 yosh. Sudga bermaydim. Yo'q, bermaydi. Qanaqasiga sudga? Men ularni haqorat qilganim yo'q. Men o'zimni obunachilarimga aytayapman bu narsani. Men ularni haqorat qilib yoki streamerlarni haqorat qilganim yo'q. Birontasini shaxsan nima deydi? Oldiga borib turib, nima deydi? Nima desa bo'ladi? Nima deydi? Hozir sizlarga primerni qilib tushuntirib beraman. Mana оскорблять qilganim yo'q. Oldiga borib turib, sen mana u misol. Sen ultra Sen Aslanboy, sen mana shunaqa haromxo'rsan, haromxo'r ishni qilyapsan deb uni oldiga borib, lichin uni oldiga borib оскорблять qilganim yo'q. U odamni gapirganim yo'q. Men hozir shu yerda videoda ko'rsatib beraman, streamerlarni noto'g'ri aytib turgan informatsiyasini tushuntirib beraman xolos. Men streamerlarga gapirganim yo'q, hech narsa deganim yo'q. Xafa bo'lish bo'lmasa, men prosta ko'rsatib beraman. So'kinmay, janishlar so'kinmay. 8 yoshli bola reklama qilib yotibdi, 8 yoshli. Nimaga men yozyaptim? Bizni tirikchiligimiz shunda, shuni orqasidan ko'tarilyapmiz. Qanday qilib buni orqasidan ko'tarilyapsiz? Qanday qilib sizni Buldrop uchun ko'rmaydi, 8 yosh ukangizni talant uchun ko'radi. Kirib, bilet, zo'r o'ynayapti-ku mana shu bola. Ko'raman deb. Aslam aktiv ko'tarib bersa, aytolmaysiz. Nimani ko'tarib bersa? Nimani ko'tarib bersa? Men Aslamga ham aytganman. Aslam Buldrop reklama qiladi, men aytganman. Kontentga tegma qolmabdi. Balki.